Benim ham Nima? Voy. Belarim tikangu. Hey, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan akam Humoyun, davay. Salomlashib qo'ying. Hey, yo'q, men son do'stlar, sizlarni har doimdagi o'sha Kamina Humoyun. Xullas do'stlar, mana men o'yinga kirdim. Mana qis dur. Humoyun bilan birga bir tashlashaman. Davay Humoyun, pichoqlashamiz. Men faqat Pichoqlashamiz. Bu yoqqa pichoqlashamiz. Mana o'zgartirsin. Бля, пиздец, qo'tyapsan sanamanda. Бля, hali o'yin boshlangani yo'q-ku. Ta tara tara ta ta. Пиздец qo'tyapsan manda. O'ylavering, menda ham siz qo'tyapsiz. A mana kirilmayapti. Sen katta o'yin ochib olgansan. Yiba, qanaqa katta o'yin ochganman. Mana uni bos. Mana. Ko'rding, dahshat qo'tib qolyapti endi. Mana ko'rdingmi? Ko'rmayman endi. Je. Do'stlarim, bu o'yin akamni sig'dira olmadi. Boshqa o'yin o'ynaymiz. Xullas do'stlar, men hozir bitta o'yin topdim. Mana qani edi? Mana shirinlikda zaharli, bir-birini zaharlash o'yini. Mana hozir mana sizlarga ko'rsatyapman hozir. Mana men mendan kir. Xullas do'stlar, mana men hozir o'yinga kirdim va Mana bu mening akam bo'ladi. Akam Uzbek. Day kir bo'shatdi. Xullas do'stlar, mana bu xullas bir-birini zaharlash o'yinida endi biz ikkalamiz bir-birimizni zaharlashimiz kerak. Men hali umuman yutganman yo'q-ku. Bilma. Yonimga kirib ketdi uzr. Bu ani qanday Fips Flick o'ynamayapman-ku men? Yo, bo'pti, unda men sendan kiraymi? Jigarlar, uzr. O'yinda nima? Uzunlashtirib yuboryapmiz. Agar vaqtinglar bo'lsa ko'ringlar, vaqtinglar bo'lmasa mayli. Hozir do'stlar, men Abdulloh, mana Abdullohdan kirdim, hozir to'xtang. Disho hoy yoy yoy, disho hoy. Hozir mana do'stlar. Qandaysizlar? Qanday? Ketdik, Humoyun. Ketdik. Xo'sh, qayoqqa o'tiramiz? Bunaqa o'tiraylik. Uzun joyga o'tiraylik, Humoyun, xatga. Davay. Xo'sh. Davay, ke. O'tiring. O'tirdingizmi? Davay, qani. Do'stlar, mana uni qildim. Ketdik. Davay. 34 edi. Vay. Qizil bo'lib ketdi. Men 38. 57. Vay, bile o'shani qilyapman-da. 44. Undan keyin bir deb ko'ramiz. 42. Hozir bir desammikan, ikkini yesammikan? Birga, ikkiga. Solifa. Solifa. Bo'ldi, ikkini yeyman. Ha, onangni. Bo'ldi, men bunikini bilib oldim, bir ekan. Sen ko'rib olyapsan. Respawn bo'l, o'sha o'ynaymiz. O'sha o'ynaymiz. 40. 40, vay, bilet. Osh ketib qoldi. 49. Men hozir 20 chaqimdagi narsani yedim. Day Abdulloh. Do'stlar, endi men 30 deyman. Yashohoy, oy, oy, yashohoy. 39. Inaylikka kiriladi. Aa, vallahi ko'tar. Do'stlar, xafa bo'lmaysizlar, endi uzr. chaynaydi. Men. Shunaqa o'zim chaynayman dedi. Imom mayli. Voy bilit.